Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsda go'sht haqida, go'shtlarning turlari haqida so'z yuritgandik. Lam harfining keyingi mahsulotiga o'tamiz. Lisanul asfur yoki lisanul asafur. Semina yasenia. Bu shumtol daraxtining urug'i. Ushbu urug'larda issiqlik saqlanadi. U yurakni mustahkamlaydi, yurakning tez urishini sekinlashtiradi, tinchlantiruvchi xususiyatga ega. Muhim bo'lgan asosiy a'zolardagi og'riqlarni yengillatadi. Shuningdek, u turli xil qaynatma va damlamalar tarkibiga kiradi. Mana shu ma'lumotlarni muallif Imom Suyuti rahimahulloh keltirganlar. Umuman olganda bu yasenya daraxtini biz o'zimizda ham ko'chalarda ko'ramiz. Uning barglari yashil, uning urug'i ham yashil, uzunchoq, xuddi bir ninachining qanotiga ham o'xshab ketadi. Bora-bora mana yoz, kuzga o'tib sarg'ayadi va ushbu urug'i tabobatda eskidan qo'llanilib kelingan. Uning misol uchun daraxtning o'zi ham ajoyib xususiyatlarga ega. Po'stlog'idan tortib barglarigacha barchasi bir shifobaxsh xususiyatga ega bo'lgan daraxt hisoblanadi. Nima aytishimiz mumkin? O'sha po'stlog'idan turli tabobatda qo'llanilganidan Avropa xinasi degan nomni ham olgan. U mana shunday turli xil jarohatlarni bitiruvchi, turli xil diabet kasalliklarida foyda beruvchi foydali xususiyatlarga ega. Uni tarkibida o'sha askorbin kislota, karotin, uglevod, dubil, ya'ni burishtiruvchi mahsulotlar bo'lishi, efir moylari bo'lishi bilan o'ziga xos oshqozon-ichak kasalliklari, o'sha holatlarda isitma tushiruvchi, spazmolitik bo'shashtiruvchi sifatida, hattoki revmatik bo'g'im kasalliklariga qarshi bo'lgan vosita sifatida qo'llanilgan. Urug'i ham surunkali qiyin davolanish bo'lgan yo'tallarni davolashda juda asqotgan oldindan. Uni o'sha urug'ini olib turli retseptlari mavjud. Kukun holatga keltirilib, undan damlama tayyorlanadi va u turli surunkali poliartrit bo'g'im kasalliklarida qo'llangan. Ushbu kukun peshob haydovchi, terlatuvchi vosita sifatida turli xil shamollash kasalliklarida ham juda yaxshi foydali bo'lib kelgan. Mana zamonaviy, demak, u vaqtdagi ma'lumotlar mana shular edi. Keyingi mahsulot bu lisanul haml yoki lisanul ham lisanul hamal arabida podorojnik rus tilida. Bu o'sha barg zub yoki zub turum deymiz. Barg zub mizoji sovuq va quruqdir. U qon ketishlarni to'xtatadi. Undan turli qiyomlar tayyorlanadi. Mana qisqa mana shu ma'lumotlar kelgan zub turum haqida. Muhimi bildikki, qon to'xtatuvchi xususiyatga ega, turli qiyomlarda foydalaniladi. Ushbu podorojnik, ya'ni zub turumni shuning uchun ham stomatologiyada mana milk qonashlarida qo'llaniladi. Turli boshqa giyohli o'simliklar bilan hamkorlikda birgalikda qo'llaniladi. Zamburug'iga qarshi xususiyatlari mavjud. Umuman olganda bu o'simlikning xususiyatlari haqida yana qo'shimcha ma'lumotlar qo'yishga harakat qilamiz. Tibbiy nabaviyda kelgan asosiy xislatlari mana shu ekan. Undagi sovuqlik va quruqlik mizoji mavjudligi. Keyingi mahsulot luft, repa. Bu shaljam, ya'ni shin harfidagi sholg'om haqida bu vaqtda so'z yuritgandik. Allaqachon deydi muallif. Keyingisiga o'tamiz. Bu loz yoki lavz, mindal, bodom haqida. Shirin bodom yo'talni yengillashtiradi. U
hullik beradi. Achchiq bodom esa issiqlikdir va u toshlarni parchalaydi. Quyidagi hadis Oyisha radhiyallohu anhodan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir kuni arpa va bodom aralashgan taom olib kelishdi. Biroq u kishi uni rad etdi. Aytib shunday dedilarki, ushbu taom mendan keyin keladigan zolimlarning taomidir dedilar. Mana bodom haqida shu ma'lumotlar kelgan. Ya'ni bu yerda zolimlar zamoni qaysi bir darajada hozirgi zamonni ham eslatadi. Ushbu zamonda demak shunaqa zolimlar iste'mol qilar ekan ushbu bodomni. Endi hozirda biz bunga biz iste'mol qilmasligimiz kerak degan emas. O'sha paytda balki o'sha uning bir qimmatbaho ekanligi zolimlar shuni iste'mol qilib birovning haqqidan qo'rqmasligi haqida balki shu vaqtda aytilgandir. Umuman olganda bodom mana aytdik, shirini yo'tallarni ketkazishda yordam beradi. Achchig'i esa toshlarni parchalashda. Qanaqa toshlar? Mana siydik yo'llari toshlari bo'lsin. O't qobidagini ham parchalash juda qiyin, lekin unga ham ta'sir qilar. Muhimi bu achchiq bodomning o'ziga xos xususiyatlaridan bilamizki, teriga juda yaxshi ta'sir qiladi. Chandiqlarni ketkizishda, muloyim qilishda, kosmetologiyada juda keng foydalaniladi. Quloq og'riqlarida bir ba'zi bir joylardan o'ziga shimib chiqarib yuborishda, yiringlarda umuman bu haqda yana qo'shimcha ma'lumot keltirishga harakat qilamiz. Bildikki, buning shirin va achchiq turi ikkalasini ham o'ziga xos mizojiga asoslangan qo'llanilishi bor. Keyingi mahsulot bu lulu deyilgan. Bu jemchuk rus tilida. O'zbek tilida bu dur, marvarid. Marvarid teng, mutadil, balanslangandir issiq va sovuq o'rtasida. Hamda quruq va hullik o'rtasida. Mana, demak, buning mizoji mutadil ekan. Biz eng mutadil dunyodagi zot bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam degandik. Mana hozir mahsulotlar ichida mutadillardan biri bu o'sha marvarid ekan. U kuchli, tez yurak urishiga shifo bo'ladi. Qo'rquvlardan, mana shunaqa qo'rqish kasalligidan shifo bo'ladi. Uning asosida, ya'ni marvarid asosida tayyorlangan dori vositalari hulligi oshib ketgan ko'z kasalliklariga foydali, uni quritadi, biroz hulligini yo'qotadi. Ushbu durni og'izda shimish, surish yurakni baquvvat qiladi. Muallif bu yerda endi oxirida keltiribdilar. Odatda har bir mahsulotni boshda keltirardilar oyatlarni. Bu yerda so'ngida keltirmoqdilar. Alloh taolaning Qur'oni Karimdagi Ar-Rahman surasining 22-oyatini keltirmoqdilar. U ikkisidan lu'lu va marjon chiqar deyilgan. Biz bilamizki, bu dengiz qarini tubida bo'ladi. O'sha bu yerdagi ikkisidan o'sha dengizda o'sha Fors ko'rfazidagi dengizning tubidan buloq shaklida shirin bir suv chiqishi haqida aytilgan. Olimlar buni o'rganishgan. Chuchuk suvi bilan aralashmasdan tashqariga chiqishi bir Allohning bir mo'jizasi desa bo'ladi. Mana shu qarida lu'lular, marjonlar chiqar deyilgan. Mana bir sadaf bo'ladi. Bir hayvon, shunday bir suv dengizining tagidagi bir hayvonki, u o'zida mana shu bir to'rga o'xshagan narsasi bo'ladi. Undan o'tayotgan suvni tozalab filtrga o'xshagan holatda bo'ladi. Unga qum zarrachalari va boshqa narsalar tiqilganda, ba'zida biron bir dengiz hayvoni, kichkina bo'lgan hayvonchalar shunga kirib qolganda, ushbu sadaf o'zi aslida bir hayvon, u ham bir jonzotki, o'zidan shilliq ishlab chiqarib, o'sha narsani yopishtirib aralashma holatida
So'ngida mana shu durga aylanadi. Marjon ham xuddi shunga o'xshagan jonzotki, u ham mana shu oxir oqibat o'sha sadafni ichida ajoyib bir durlar hosil bo'ladi. Mana shu haqida aytilgan. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu limon, lime. Lime bu o'sha limonning bir turiga o'xshaydi. Lekin undan farq qiladi. Ko'pchilik ko'rgandir o'sha yashil rangdagisi. Uni saqlanishi ham qisqa muddat saqlanadi. Oddiy limonimiz bir necha oylar saqlansa, bu bir necha haftagacha saqlanadi. Juda o'xshash uning bir turi deb qarasak bo'ladi. O'sha haqida so'z yuritilmoqda. Lime terisi ustidagi po'stlog'i va urug'i issiq va quruqdir. Biroq uning barglari sovuq hisoblanadi. Lime odatda shakar bilan aralashgan bo'lsa, insonni salomatligini saqlaydi, balg'amni kamaytiradi, ortiqcha safroni ketkizadi va ishtahani ochadi. Lime'ning sokini, sharbatini iste'mol qilish ko'ngil aynib qusishga, mana shunaqa ko'ngil aynishlarga yordam beradi deyilgan. Ushbu lime'ni odatda yangi holatda iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Undan shu sharbatlar yoki turli xil konservatsiya qilish mumkin bo'ladi. Uni tarkibida salkam 10%gacha limon kislotasi bo'ladi. Urug'ida esa kam bo'ladi. Uning ajoyib xushta'm bir va ajoyib hidi mavjud. Demak, mana shu hidi ham insonni o'sha limonni eslatadi va juda yoqimli. Limon kislota olishda sharbati qo'llaniladi. Yog'i bir aromatizator sifatida turli xil ichimliklarda qo'llaniladi. Kosmetologiyada qo'llaniladi. Urug'idan o'sha yog'li terilarda ishlov berishda turli xil nuqta, turli xil o'sha teri muammolarini yaxshilashda qo'llaniladi. U nozik soch va tirnoqlarni mustahkamlaydi, o'sishini ta'minlaydi. Bir joyga surilsa, qon aylanishini yaxshilaydi, terini o'sha kapillarlarini ochib, yangi hujayralar hosil bo'lishiga, turli xil ajinlarni ketishiga, charchagan terini tonusini mustahkamlashga, ko'tarishga, yuzni yana ham chiroyli qilishga yordam beradi. Tabobatda ham u turli xil revmatik kasalliklarni davolashda antiseptik vosita sifatida, virusga qarshi bakteriyalarni o'ldiruvchi, jarohatni bitiruvchi, yana qayta tiklovchi, tonusini oshiruvchi sifatida keng qo'llaniladi. U turli xil yurakni tez o'ynash holatlarida tinchlantiruvchidir. Ayniqsa oshqozonga ham bir tinchlantiruvchi ajoyib ijobiy ta'sir qiladi. Ichaklarning stress tufayli, asabiylik tufayli bo'lgan buzilishlarida yordam beradi. Uni limon bilan birgalikda ko'pincha qo'llaniladi. Juda o'xshash limon bilan dedik. Isitmani tushiruvchi, turli infeksion, yuqumli kasalliklarda, tomoq og'riqlari, shamollashlarda keng qo'llaniladi. Mana bir ajoyib, mana yoz vaqtlarida bilamiz, o'sha laymni kesib, yalpiz barglari bilan suv tayyorlab qo'yilsa, chanqoq bosishda ichimlik hisoblanadi. Vitamin C ga ham boy, juda yaxshi mahsulotlardan hisoblanadi. Mana shu ma'lumotlar bo'ldi bugunga. Mim harfiga keldik. Ma vada suv haqida. Suv haqida ma'lumotlarimiz biroz nisbatan ko'proq. Bitta dars alohida bunga keyingi darsni bag'ishlaymiz inshaalloh. Bu hozir o'tilgan mavzularni ichidan keling biroz qo'shimcha izoh sifatida, qo'shimcha ma'lumot sifatida lu'lu', ya'ni marvarid dur haqida qo'shimcha qilsam, ushbu marvarid dur haqiqatdan bir biogen tosh hisoblanadi. No-mineral kelib chiqishi. Ruslarda yana perl degan so'z ishlatiladi. Bu odatda yaxshi bir tozalik, poklik sifatida qarashadi. Undan tayyorlangan
türlü xil taqinchoqlar juda qimmatbaho bir mahsulot deb qaraladi. Ushbu toshni biz odatda mutadil degandik. Va mana shu mutadilligidan bunga o'ziga xos demak butun Xitoy, Hindiston, Tibet o'lkalarda ham oldindan ishlatilib kelingan. Hattoki dorixonalarda Yevropada u dorivor vosita sifatida turli xil difteriya, angina va zaharlanishlarda qo'llanilgan. Uni kukun shaklida o'sha sohada qo'llanilgan. Xitoy tabiblari uni kukunini, o'sha marvaridni kukunini katarakta, ko'z kasalliklarini davolashda, teri kuyishlarida, jarohatlarni bitirishda qo'llashgan. Uni asosida tayyorlangan eliksir deb nomlanadigan durdan tayyorlangan biostimulyator odatda dengiz kalsiysiga boy hisoblanadi. Immunitetni, kasallikka qarshi kuchni mustahkamlovchi hisoblanadi. Shuningdek, undan turli xil pudralar, damlamalar tayyorlanadiki, odatda uni kechqurun yotishdan oldin ichiladi. Uning mana shu damlamalarni odatda isitma vaqtida qo'llaniladi. Isitmani tushiruvchi xususiyatga ham ega ekan. Kamqonlikni davolashda, jigar kasalliklarida, o't qopini kasalliklarida qo'llanilgan ekan. Yaponiya madaniyatida ham bu o'sha tashqi defekti bo'lgan, ya'ni brak bo'lgan yuvelir mahsulotlarini qaytadan olib, maydalab, kukun holatiga keltiriladi va u dorixonalarda odatda jinsiy muammolar bo'lgan o'sha jinsiy quvvatni oshiruvchi sifatida qo'llaniladi hamda ayollarda oy, ya'ni menstrual siklni buzilishida qo'llanilib kelinadi. Terini oqartiruvchi turli xil niqoblar, tishni oqartiruvchi demak pastalar tarkibiga kirgan. Demak, bu tabiiy bir shunday shifobaxsh samaraga ega bo'lgan mahsulotki, uni hattoki Ayurveda tabiblari uni bir alohida bioenergetika ma'lum bir alternativ tabobatda qo'llaniladigan xususiyatlarini keng gapirishgan. Bu taqinchoqlar braslet ko'rinishida bo'ladimi, bo'yinga taqiladimi? Bular insonni o'sha emotsional zo'riqishni pasaytiruvchi, o'shani ketkizuvchi, qon bosimini mo'tadillashtiruvchi, qon aylanishini normallashtiruvchi, hattoki qonni quyuqlashishini oldini oluvchi xususiyatlarga ega deyishadi. Insonni o'sha ruhiyatini tinchlantirib, mana shu o'zini xotirjamligiga olib keladi deyishadi. Demak, bu toshning mineralogiyadagi o'sha o'ziga xos xususiyatlari deymiz. Lekin bu nomineral aytdik, tabiiy biogen stimulyator hisoblanadi. Mana shunday xususiyatlariga ega ekan bu. Qo'shimcha sifatida mana bodom haqida so'z yuritildi. Tabobatda zamonaviy hozirgi tabobatimizda ham qo'llanilishi haqida ham biroz ma'lumotlar berishimiz mumkin. Mana achchiq bodom haqida aytdik. Inson salomatligiga bir qancha foydalari bor. Uni achchiq bodomni yog'ini 8 kun davomida 3 mahal 2 osh qoshiqdan ichilsa bod kasalligi ketadi. Ya'ni bo'g'im kasalliklariga juda foydali ekan. Qorindagi har qanday qurtlarni tushiradi deyilgan. Mana shu qurtlarni tushirishda ham keng foydalansa bo'ladi. Bunda parhez, turli xil nonlardan, choydan, boshqa narsalardan parhez qilish kerak bo'ladi. Faqat non choy iste'mol qilsa, qolgan narsalarni iste'mol qilmasdan shu bodom yog'ini mana shu tarzda qabul qilinsa, qurtlarni ham tushirar ekan. Achchiq bodom yog'ini shirin bodom yog'i bilan aralashtirib, 10 kun 3 mahal och holda bir osh qoshiqdan ichilsa, o'sha parhez qilgan holatda tomoq, asab, miya faoliyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Achchiq bodom yog'i sepkillar, nuqtali qon talash izlariga surtilsa, ularni yo'qotadi. Oftobda qorayishga surtilsa, foyda qiladi.
ana shu yuzdagi ajinlarni yozib yuborishda uning ildiz qaynatmasi sepkilga surtilsa ularni daf qilar ekan. Shirin bodomga barobar miqdorda shakar qo'shilib, uni tuyib 3 mahal yeyilsa 50 gramdan 25 kun davomida insonni semirtiradi. Mana ozg'in kishilarga yana bir tavsiya. Achchiq bodomning yog'i sharob bilan qo'shib ishlatilsa, eshak emini tuzatadi. 3 mahal surtish kerak bo'ladi. Eshak emi aytdik, bu kuchli allergik reaksiya. Bir narsaga insonning allergik reaksiyasi kuchli allergik reaksiyada zamonaviy tibbiyotda turli xil dexametazon kabi kuchli gormonal mana shu allergiyani to'xtatuvchi dori vositalari ishlatiladi. Mana tabobatda o'sha achchiq bodom yog'ini sharob bilan o'sha joyga surilsa tuzatar ekan. Achchiq bodomni yog'i quloq og'rig'i ularni shu g'ug'ullashda o'sha ichidagi sera deydi oltin gugurtli mahsulotlarni o'ziga shimib tashqariga chiqarib yuborish hisobiga yordam beradi. Tashqi quloq sohasida o'rta quloqqa o'tkuncha bo'lgan mana shu atrofdagi jarayonlarga yordam beradi. Achchiq bodom yog'ini sharob bilan birga boshga surtilsa turli xul shirinchalar kepaklarni ketkizadi. Demak, achchiq bodom turli yugurdak yaralar, temiratki, uchuqqa ham sirka va sharob bilan qo'shib surtilsa foyda qiladi deyilgan. Achchiq bodom yog'i yo'tal, astma kasalligida, surunkali bo'lib ketgan yo'tallarda, hatto sariq kasalligida 3 mahal 1 choy qoshiqdan ichilsa foyda qiladi deyilgan. Tuyilgan mag'zi 3 mahal 1 osh qoshiqdan kapalansa qon tupurishga foyda qiladi. Achchiq bodom yog'ini 3 mahal 1 choy qoshiqdan ichilsa jigar va taloq tiqilmalarini ham ochadi. Achchiq bodom yog'i buyrak va qovoqdagi tiqilmalarni ochib toshlarni maydalaydi deb yuqorida ham aytdik. Va shu bilan birga buyrak bachadon og'rig'iga, shishlar, bachadonning qattiqligiga, bolani bo'g'ilishiga, siyishda qiynalishiga, demak 3 mahal 1 osh qoshiqdan ichilsa foyda qiladi deyilgan. Mana shunday demak tabobatdagi ma'lumotlarni sizlarga ulashdik. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Alloh taolo o'zi xayrli qilsin. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning ne'matidan deymiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.